"Iltimos, yana bir marta tayyorlab bering", deyishadi agar uyingizdagilar xuddi shu retseptdan tayyorlagan sinnabonni yeb ko'rsa. Demak, mazali sinnabon tayyorlashni boshlaymiz. Un, дрожжи, shakar, sut, tuxum va eritilgan sariyog'ni solib, mikserda oshirma xamir tayyorlab olamiz. Sizlarda bunaqa планетарный mikser bo'lmasa, bemalol qo'lda xamir qorib tayyorlasanglar bo'ladi. Faqat mikser скорость ko'tarilib ketib qolsa, shunaqa o'yinga tushib ketib qolish xavfi bor. Hammasi hazil. Xamir tayyor bo'lgach, qo'lda bitta ishlov berib, iliqroq joyda 40 minutcha oshirib olamiz. 40 minutdan so'ng oshgan xamirni qo'lda katta qilib yoyib olamiz. Keyin xona haroratida erigan sariyog' bilan xamirni massaj qilib, ustidan корица va shakarli aralashmani sepib boramiz. Keyin massajni davom ettirib, xamirni belidan ushlab, bir tekis qilib o'rab olamiz. Keyin pichoq yoki ip yordamida аккуратный qilib kesib olamiz. Undan so'ng gaz listimizga sinnabonlarni taxlab, 180 gradusda pishirib olamiz. Sinnabonlar pishguncha ustiga original помадка sini tayyorlab turamiz. Творожный yoki плавленый сыр ni венчик da aralashtirib, ustidan yumshoq sariyog' va сгущенный молоко qo'shib aralashtirib, bu jarayonni tugatamiz. Xuddi shilliqurt chig'anog'idek bo'lib chiqqan sinnabonlarimiz ustiga tayyorlab olgan ajoyib помадка sini suramiz va xohishga ko'ra bezatib, paqqosiga tushiramiz. Помадка si bilan mazasi o'zgacha bo'ladi. Корица yoqtirmaydiganlar ham sevib yeyishadi. O'sha gap, layk bosmaganda xamir oshmay qolsin.